assalomu alaykum aziz yurtdoshlar najot yo'li nomli dasturimizga xush kelibsiz barchalaringizga rabbimizning marhamati sevgisi qut barakalari va tinchligi yor bo'lsin deb yagona Xudoimizga duo qilamiz va bugungi ko'rsatuvimizni boshlaymiz siz qanday mevalarni yeyishni yoqtirasiz har kim turli meva chevalarni yeyishni yaxshi ko'radi albatta har bir meva mevali daraxtda o'sadi o'sha mevalar unib o'sishi uchun ko'p odamlar mehnat qiladilar bog'bon yerga ishlov beradi hozirlaydi o'g'it beradi va mevali daraxt nihollarini ekadi meva bersin deb unga yaxshi qaraydi va parvarish qiladi vaqti kelganda mevali daraxt o'z mavsumida mevasini beradi mevali daraxt o'tkazgan kishi albatta uning yaxshi hosil berishini kutadi shunday emasmi shunga o'xshab xudoga iymon keltirgan kishining hayotida ham yaxshi mevalar bo'lishi juda muhimdir bizga iymon bergan najotiga barakalariga erishtirgan egamiz xudo bizning hayotimizda mo'l ko'l mevalar bo'lishini istaydi xudoning bizni yaratishdan maqsadi xudoga bo'lgan iymonimiz tufayli solihlikda yashab xayrli ishlar va yangi tabiatimizning samarasi orqali yaxshi mevalar berishimizdadir xudo bizni meva keltirishimiz va egamizning nomini ulug'lashimiz uchun yaratgan har birimiz xudoning shohligida meva berishi lozim bo'lgan meva beradigan daraxt bo'lishimiz kerak edi ammo bizlarchi o'z tomonimizdan xudo bizdan kutganday turmushda yashay olmadik chunki odam atoning xudoga itoat qilmasligi orqali barchamiz xudodan uzoqlashganmiz oqibatda hayotning va yaxshi barakalarning manbai xudovanddan ayrilib qoldik qurib ketayotgan daraxtlarga tikan u yovvoyi o'tlarga o'xshab qoldik ammo egamiz xudo marhamati rahim shafqati sevgisi va niyat qilgan kelajagiga sodiqligi sabab bizni bu vaziyatdan xalos qilish va'dasini berdi bizni o'z huzuriga iso masih orqali qaytardi shuning uchun yuhanno bayon etgan xushxabarning 15 bobida rabbimiz iso Masih o'z shogirdlariga yana masal bilan gapirib tok va uning novdalari haqida so'zladi iso bu matal orqali ularga va bizga qanday qilib chinakam samarali hayot kechirishimiz mumkinligini o'rgatadi iso Masih mana shunday deydi men haqiqiy tokman otam esa bog'bondir hosil bermaydigan har bir novdamni u kesib tashlaydi hosil beradigan har bir novdani esa yana ko'proq hosil bersin deb xomtoy qilib tozalaydi men sizga aytgan so'zim orqali sizlar allaqachon tozalanib bo'lgansizlar men bilan aloqada bo'linglar shunda men sizlar bilan aloqada bo'laman tokka ulanmagan novda o'z o'zidan hosil berolmaydi shu singari sizlar ham men bilan aloqada bo'lmasangizlar hosil berolmaysizlar men tok sizlar novdasizlar agar menda bo'lsangizlar va men sizlarda bo'lsam ko'p hosil berasizlar mensiz hech narsa qilolmaysizlar kim men bilan aloqani uzsa novda kabi tashlab yuboriladi va quriydi bunday novdalarni esa yig'ib o'tga tashlab yondirishadi iso Masihning ushbu masalaning ba'zi joylariga e'tibor qarataylik avvalo iso Masih haqiqiy haq haq tok menman deydi bunday deyish bilan iso masihdan boshqa hech kim haqiqat emasligini ko'rsatadi boshqa oyatlarda iso masihning shunday so'zlarini esga olaylik men yo'l haqiqat va hayotdirman otaning oldiga olib boradigan mendan boshqa yo'l yo'q bu yerda iso masih undan boshqa hech qanday haqiqat yo'l va hayot yo'qligini aytib uning o'zi rabbiy va xudo ekanini ko'rsatmoqda chunki iso masihning aytganlarini shunchaki insonlardan yoki payg'ambarlardan biri aita olmaydi agar iso masih haqiqiy tok bo'lsa demak soxta tok novdalari misoli ham bordir iso masih nima uchun o'zi borasida haqiqiy tok deb aytganiga tushunish uchun xudoning yozuvlari boshqa bir necha hollarda ham tok misolini keltirganini o'rganish bizga yordam beradi tok borasida muqaddas kalomning eski ahdida ham misollar keltirilgan ko'pincha xudo tok degan atama bilan o'zining tanlab olgan xalqi isroilga murojaat qiladi masalan ishayyo payg'ambarning kitobi 5 bobning dastlabki oyatlarida kalom shunday deydi qo'shiq aytay suyukligimga aytay muhabbat qo'shig'imni uning uzumzori haqida suyganimning uzumzori bor edi tuprog'i unumli tepalikda yerni ag'darib toshlaridan tozaladi o'tqazdi eng sari uzum tokini qorovul minorasini o'rtaga qurdi yana uzum siqishga hozirlik ko'rdi uzumlarning pishishini u kutdi ammo hosil it uzum bo'ldi boshqa kitobda ham ya'ni zaburning yetmish to'qqizinchi sanosida shunday deyilgan ey parvardigori olam bizni oldingi holimizga qaytargin jamoling bizga nurlarini sochsin najot topaylik tok navdasini sug'urganday bizni misrdan keltirding begona xalqlarni quvib bizni o'tqazding biz uchun tuproq tayyorlading ildiz otib yurtni to'ldirdik bu oyatlarda egamiz xudo isroil xalqini tok daraxtiga o'xshatayotganini ko'ramiz Haqiqatan agar kalomni sinchiklab o'rgansak xudovand qanday qilib kelajakdagi rejalarini amalga oshirish uchun otamiz ibrohimni begona yurtlarga chaqirib u orqali tanlangan bir xalqni amalga keltirganini va va'dalariga sodiq qolib ibrohim naslidan butun isroil xalqini vujudga ke keltirganini shuningdek isroil xalqi orqali xudo o'zining ilohiy rejasini qonunlarini odamzodga ayon qilganini ko'ramiz aslida isroilliklardan mo'l ko'l meva berish kutilgan edi ular yagona barhayot xudoga bo'lgan imoni bilan harakat qilib solih va muqaddas turmushi bilan butun dunyo xalqlariga egasi xudovandni namoyon qilishi lozim bo'lgan xalq edi ularning haqiqiy imonidan kelib chiqqan solihlik mevalari orqali barcha millatlar xudoga yaqinlashishlari lozim bo'lgan ammo isroil xalqi xudo kutgan mana shunday mevalarni bera olmadi. ular xudoning da'vatini rad qildilar turli gunohlarga bosh urib xudodan uzoqlashdilar ularning ruhiy ahvollari borasida Yeremiya kitobida xudo mana shunday deydi men seni a'lo tokday ekkan edim sen eng sara urug'dan paydo bo'lgan eding nechun endi aynib qolding nega yovvoyi tokka aylanib qolding sen o'zingni ishqor bilan ish qilasang ham ko'p sovun ishlatib o'zingni yuvsang ham aybdorlik dog'laring ketmaydi bular doim ko'z o'ngimda bo'ladi egamiz Rabbining kalomi shudir isroil xalqi yovvoyi tokka o'xshab qoldilar va xudo ulardan kutgan harakatlarni bajara olmadilar ammo xudovand va'dalariga sodiq qoldi isroil xalqi xudoning ishonchini oqlamasa ham isroil xalqi orasidan chiqqan olamga kelgan xaloskor iso masih orqali bu maqsadini amalga oshirdi ya'ni iso Masih xudo kutgan va shunday bo'lishini niyat qilgan komil va muqaddas tok singaridir iso masih yer yuziga osmondan tushib kelgan va xudo talab qilgan komilligini va muqaddasligini o'z hayotida bajo keltirdi iso masih gunohsiz hayot kechirib komil ta'limotini va mo'jizayu alomatlarini va ajoyib ishlarini odamzotga ko'rsatdi olamning nuri kabi odamzodga yorug'lik sochdi bular orqali xudoni ulug'ladi endi esa iso masihga iymon keltirgan har bir insondan qaysi xalqdan millatdan iborat bo'lmasin isoga sadoqatli bo'ladigan mo'l meva beradigan ajoyib xalq to'plab bunyod qildi iso masih shunday dedi men haqiqiy tokman otam esa bog'bondir men tok sizlar novdasizlar dunyoda barhayot xudoning to'g'ri ta'limoti deb o'zini ko'rsatgan turli dinlar inson tushunchalariga asoslangan va meva beradigan daraxtdek ko'rinadigan yo'llar bor ammo ularni yaxshilab o'rganib tanib olganimizda ularning mevalariga qarab ular haqiqiy tok emasligini ya'ni yaratuvchi xudodan bo'lmagan dinlar ekanini ko'ra olamiz agar xudo o'zi tanlab olgan amrlarini bergan isroil xalqi xudo kutgan komilligida va muqaddasligida yashay olmay yovvoyi tokka aylangan bo'lsa unda insonlar o'ylab topgan har qanday din ham ta'limot ham haqiqat emas haqiqiy tok daraxti emasdir faqat rabbimiz iso masih haqiqiy tokdir unga iymon keltirganlar esa meva beradigan novdalardir agar biz xudoning xohishiga binoan solihlikda yashaydigan mevali turmush kechiradigan imonli bo'lishni istasak unda haqiqiy tok bo'lgan iso masihga iymon keltirishimiz lozim isoga tegishli bo'lishimiz lozim unda yashashimiz lozim iso Masih tok borasida keltirgan misolida biz xudoning ajoyib xususiyatlarini va ishlarini ko'ramiz avvalo meva beradigan haqiqiy tokni xudoning o'zi tamin qildi bizlardan boshqa hech kim yoki boshqa biror narsa tok bo'la olmadi xudo o'zida azaldan bor bo'lgan qudratli kalomini osmondan yerga yubordi muqaddas ruhi orqali yuraklarimizga ta'sir qilib bizda unga bo'lgan iymonni tug'dirdi iymonimiz natijasida mo'l hosil beradigan haqiqiy tokka ya'ni iso masihga tegishli bo'ldik bular orqali Xudoimizning sevgisini marhamatini rahim shafqatini ko'ramiz ikkinchidan ota Xudoimiz toklarga g'amxo'rlik qiladigan yaxshi bog'bondir yaxshi bog'bon daraxtning toklariga yaxshi qaraydi iso masih bu xususda nima degan men haqiqiy tokman otam esa bog'bondir hosil bermaydigan har bir novdani u kesib tashlaydi hosil beradigan har bir novdani esa yana ko'proq hosil bersin deb xomtoy qilib tozalaydi men sizga aytgan so'zim orqali sizlar allaqachon tozalanib bo'lgansizlar bu yerda ota xudoning ishini ko'rayapmiz. dastlab bog'bon sifatida xudo hosil bermaydigan novdalarni kesib tashlaydi meva beradigan novdalarni esa ko'proq hosil bersin deb xomtok qiladi odatda qish faslida toklardan mo'l hosil olish uchun uning barcha uzun novdalari kesiladi bu butash yoki xomtok qilish deb ataladi yaxshi meva beradigan novdalar bir oz qisqartiriladi quruqlari esa butunlay kesib tashlanadi ya'ni xomtok qilinadi o'z vaqtida ishlov berilgan xomtok qilingan toklar mo'l ko'l hosil beradilar otamiz xudoning maqsadi iso masihda bo'lgan imonlilarni xomtok qilishdadir bu orqali ular mo'l hosil bersinlar xudo biz iymonlilarni qanday xomtok qiladi deb so'rashingiz mumkin avvalo keling xomtok qilish deganda nima nazarda tutilishini aytib o'taylik xudo xomtok qilganda bizning tabiatimizni hayotimizni qilgan ishlarimizni iymonimizga yarasha o'zgartiradi ya'ni har birimiz iso masihga o'xshab muqaddas bo'lishimizga erishtiradi egamiz xudo har birimizdan komil va muqaddas bo'lgan iso masihga o'xshashimizni kutadi bu doimiy muqaddaslikka intilish ham deyiladi ya'ni iymon keltirgan kunimizdan boshlab xudo bizdan o'zi xohlagan xususiyatlarni tarbiyalay boshlaydi bu yo'lda halol beradigan narsalarni bizning hayotimizdan turli usullar bilan olib tashlaydi buni boshqacha qilib aytganda iymon yo'lida tarbiyalanish deyish mumkin xudoning xomtoy qilib tozalash ishi sochilib yotgan turli tuman toshlardan chiroyli bitta haykalni yasashga o'xshaydi haykaltarosh haykal tanlab olgan toshlarni har xil qurollar yordamida yo'nib silliq qiladi shakl beradi va chiroyli haykalga aylantiradi shunga o'xshab xudo ham bizni xomtok qilish uchun turli qurollar ishlatadi xudoning bizni hayotimizda ishlatadigan qurollaridan biri xudoning muqaddas kalomidir xudo muqaddas kalomi orqali hayotimizda nimani to'g'rilashimiz kerakligini ko'rsatadi bunda xudoning kalomi aksimizni ko'rsatadigan oynaga o'xshaydi boshqa hollarda esa gunohkor tushunchalarimizni havaslarimizni xudoning kalomi fosh qilib ularni qilich kabi kesib tashlaydi yana boshqa hollarda esa kalom shifo beruvchi malham kabi bizning jarohatlarimizga surtilib tuzatib yuboradi xudo o'zining kalomi orqali bizni xomtok qilib tozalashi haqida mana shunday deyilgan muqaddas bitiklarning hammasi ilohiy ilhom bilan yozilgan bo'lib ta'lim va tanbeh berish xatolarni tuzatish va solihlik yo'lida tarbiya berish uchun foydalidir bitiklardagi o'gitlar bo'yicha yashagan xudoning quli har qanday yaxshi ish qilishga qobil bo'lib tayyor turadi ibroniylarga maktubning 4 bob 12 oyatida ham xudoning kalomi jonli va ta'sirli har qanday dudama qilishdan o'tkirroqdir u jon bilan ruhni bo'g'inlar bilan ilikni ajratgudek suqilib kiradi xudoning kalomi hayolu yurakning niyatlarini fosh etadi deyilgan ota xudoning yaxshi bog'bon sifatida xomtok qilishda ishlatadigan yana bir vositasi iymon keltirganlarning hayotda uchraydigan sinov va qiyinchiliklaridir nima deb o'ylaysiz haqiqiy uzum daraxti bo'lgan rabbimiz iso masihda chinakam iymon orqali yashashda davom eta olamizmi yoki yo'qmi ko'p hollarda buni hayotdagi qiyinchiliklar va sinovlar aniqlab beradi agar haqiqiy iymonimiz bo'lsagina hayotimizning har onida rabbiy xudovandga umid bilan yashasakgina boshimizga kelgan qiyinchiliklar bizga iymonda mustahkamlanishga va bizda xudo kutayotgan tabiatni paydo qilishga yordam beradi masalan atrofimizda bizni yomon ko'radigan insonlar bo'lishi biz haqimizda g'ibat va tuhmat qilib yomonlik qilsalar bular biz ular kabi bo'lmay aksincha sabrli kechirimli hatto dushmanlarimizni ham sevadigan bo'lishimizga sabab bo'ladi shuning uchun qiyinchiliklarga uchraganimizda yoki turli sinovlarga duch kelganimizda xudodan boshqa insonlarni o'zgartirishini bu qiyin vaziyatdan bizni xalos qilishini so'ramay avvalo duo qilib xudovand bu vaziyatda bizga nimani o'rgatmoqchi ekanini ayon qilishini so'rashimiz lozim egamiz xudo bizlarni bog'bon kabi xomtok qilishidan ya'ni tarbiyalashidan maqsadi nimaligi borasida kalom bizga mana shunday deydi o'g'lim egamizning tarbiyasiga e'tiborsiz bo'lmagin undan tanbih olganingda ko'ngling cho'kmasin zero egamiz yaxshi ko'rgan bandasini tarbiyalaydi farzand qilib olgan har bir odamni jazolaydi chekayotgan azoblaringizni xudoning tarbiyasi deb bilib sabr toqat qilinglar chunki xudo sizlarni o'z farzandlaridek ko'rib tarbiya qilyapti axir har bir ota o'z farzandini tarbiya qiladi-ku. yana 1 butrus 1 bobda ham shunday deyilgan hozir turli sinovlar tufayli qisqa vaqt qiynalayotgan bo'lsangiz ham quvoninglar chunki sinovlar imoningizning samimiy ekanligini isbotlash uchun kerakdir hatto yo'q bo'lib ketadigan oltin ham olovda toblanib sinaladi sizning imoningiz esa oltindan ming barobar qadrliroqdir sinovdan o'tgan imoningiz iso masih oxiratda kelganda sizlarga maqtov va shon sharaf keltiradi turli vaziyatlarda rabbimiz xudoning biz uchun niyati va maqsadi yaxshilik ekanini esda tutinglar chunki qiyin holatlarda ham xudo bu vaziyatlarni yaxshilikka ishlatadi ota xudoning ikkinchi qiladigan ishi hosil bermaydigan novdalarni kesishdan iborat novdalarni kesish deganda de, o'zlarini xudoga iymon keltiraman deya turib ham hayotida iymoniga yarasha ish qilmaganlarni soxta iymonda yashaganlarni oxirgi kunda xudo hukm qiladi va ularni abadiy do'zax oloviga tashlaydi degani bu yerda biz xudoning adolat bilan hukm qiladigan hukmdorligini ko'ramiz shu bois hosil berishimiz o'ta muhimdir bugungi o'rgatganlarimizda iso masih aytgan masalada o'zini haqiqiy tokka o'xshatmoqda bundan esa asosiy fikrni mo'l hosil berish ekanini ko'rmoqdamiz iso Masih biz unda bo'lib va u orqali mo'l hosil berishimiz haqida qayg'uradi chunki eng muhimi mevali daraxt hosil berishi kerak daraxt bo'lsin deb chiroyli yaproqlari yoki ya ko'zga yoqimli novdalarini ko'rish uchun hech kimsa tok ekmaydi iso masih nazarda tutgan mevalar nimadan iborat haqiqiy iymondan kelib chiqadigan mevalar avvalo insonning tabiatida boshlanadi egamiz xudo bizlar qandaydir ishni qoyil qilganimizga qandaydir xizmatni bajarishimizga emas avvalambor bizning tabiatimizga qaraydi chunki samimiy imonlining tabiatida ya'ni qalbida oldingi hayotidan keskin o'zgarish sodir bo'lishi kerak chunki yaxshi ishlarni yoki xudoga xizmatni insonlar turli maqsadlar bilan qila oladilar masalan inson xudo yo'lida xayrli ishlar qilishni yoki xushxabarni targ'ib qilishni imonlilar jamoatida turli xizmatlar qilishni o'ziga shon shuhrat obro' e'tibor orttirish uchun boshqalarga ko'z ko'zlash uchun ham qila oladi yana boshqalar esa xudoning yo'lini daromadli yo'l deb bilib shaxsiy manfaati uchun ham xizmat qila oladi yoki xudoning oldida savob ishlar qilib yursam uning barakalariga erisharman deb ham bunday harakat qila oladi ammo xudo bizlar xayrli ishlarni va unga xizmatimizni yuqorida aytib o'tilgan manfaatlar uchun qilishimizni istamaydi buning o'rniga iso masihga iymon orqali qalbimizda paydo bo'lgan o'zgarishlar ya'ni tabiatimizning xudoning tabiatiga qarab o'zgarishi orqali savob ishlar va xudoga xizmat qilish chin qalbdan bo'lishini kutadi kalomda mevalar so'zini boshqacha qilib muqaddas ruhning samaralari deb ham atalgan bu borada galatiyaliklarga maktubda shunday deyiladi ruhning samarasi esa quyidagilardir muhabbat sevinch xotirjamlik sabr toqat mehribonlik ezgulik ishonch muloyimlik va o'zini tuta bilish bu xislatlarga qarshi biror qonun yo'q efesliklarga maktubning beshinchi bob to'qqizinchi oyatida ham shunday deyilgan axir har qanday ezgulik solihlik va haqiqat nurning samarasidir ammo biz o'zimizcha hosil berolmaymiz hosil berish uchun avvalambor nur bo'lmish iso masihga tegishli bo'lishimiz lozim bu haqida iso masih shunday degan edi men bilan aloqada bo'linglar shunda men sizlar bilan aloqada bo'laman tokka ulanmagan novda o'z uz o'zidan hosil berolmaydi shu singari sizlar ham men bilan aloqada bo'lmasangizlar hosil berolmaysizlar men tok sizlar novdasizlar agar menda bo'lsangizlar va men sizlarda bo'lsam ko'p hosil berasizlar mensiz hech narsa qilolmaysizlar hosil berish uchun tokka ulangan bo'lish lozim haqiqiy tok esa iso masihdir shuning uchun agar iso masihga rabbiy va Xaloskor sifatida iymon keltirgan bo'lsangiz gunohkor inson ekaningizni tan olib gunohlaringizga tavba qiling iso masih osmondan tushib kelgan xaloskorligiga bu dunyoda komil va muqaddas inson sifatida yashaganligiga va keyin bizning gunohlarimiz uchun muqaddas qonini to'kkaniga hochda jon berganiga uchinchi kuni o'limdan qayta tirilganiga hozir osmonda ekaniga va o'sha yerdan oxir zamonda qudrat va shon shuhrat ichra bu dunyoni hukm qilishga qaytib kelishiga ishoning masihda najotga ega bo'ling o'shanda chinakam imonga ega bo'lasiz ya'ni haqiqiy tokka ulangan novda bo'lasiz biz iymon keltirganlar iso bilan uchrashganimizdan keyin imonda mustahkam bo'lib yashashimiz lozim iso bilan xudoning muqaddas ruhi orqali yaqin muloqotda bo'lib uning kalomidan o'qib o'rganib ruhiy tomondan oziqlanib turishimiz zarur har kun iso bilan duo iltijolarda muloqotda bo'lib undan o'rganishimiz lozimdir biz isoda va u bizda yashasa hayotimizda xudo kutgan mevalar ko'rina boshlaydi shundagina behuda hayot kechirmay har qanday yaxshilikka bel bog'lab xudoning nomiga maqtov keltirib yashay olamiz isoga ergashishimiz uchun nima qilishimiz kerakligi haqida yana takrorlab o'taylik birinchidan iso Masihda bo'lish uchun unga iymon keltirishimiz lozim ikkinchidan Marham uning marhamatiga to'lishda davom etishimiz lozim 3-dan tinmay ibodat qilib isoga bog'liq bo'lishimiz lozim 4-dan uning aytganlarini muqaddas kalomdan o'rganib topshiriqlarini bajo keltirishimiz lozim o'shanda xudoning muqaddas ruhi orqali bizda iso masih aytgan mo'l hosil paydo bo'ladi qadrli do'stim aziz imonli birodarim iso masihsiz hech kim xudo kutgandek hosil bera olmaydi. biz usiz hech narsa qila olmaymiz. shuning uchun rabbimiz iso masihga -ke keling isoga bo'lgan iymoningizda qoling chunki unga ulanmasangiz yoki unga tegishli bo'lmasangiz daraxtdan kesilgan novdalar qurigani kabi siz ham quriysiz qurigan novdalarda esa hosil unmaydi tokdan kesib tashlangan nodalar kabi qurib mevasiz bo'lib qolish juda xavflidir chunki bu holat bizni hukm qilinishga olib boradi iso masihga iymon keltirmaganlarda hosil bo'lmaydi chunki bilamizki iso masih bizning hayotimizning manbaidir haqiqiy tokdir bundan tashqari iymonli bo'lib turib gunohkor hayotda yashashga davom etadigan bo'lsak yoki iymonimizni bu'g'ib qo'yadigan narsalarga yo'l qo'ysak hayotimizda xudodan boshqa har qanday narsani yuqori qo'ysak unda hosilsiz novda kabi hayot manbai bo'lgan iso masihdan iymonimizdan uzoqlashib ketamiz agar bu narsalarga tavba qilib rabbiy tomon o'girilmasak uning amrlarini bajarib yashamasak natijada qurigan novdalar kabi bo'lib qolamiz bu holat juda qo'rqinchli ekanini iso masih eslatadi kim men bilan aloqani ussa, novda kabi tashlab yuboriladi va quriydi bunday novdalarni esa yig'ib o'tga tashlab yondirishadi qurigan novdaday bo'lishni shaxsan men o'z hayotimda istamayman o'ylaymanki hech kim bunday vaziyatga tushishni istamaydi kim qurigan nodalar singari o'tga tashlanishga rozi bo'ladi iso masihni rad qilganlar kesilgan novdalar singari qurib oxirida do'zax o'tiga tashlanadilar iso masihga tegishli bo'lmaganlarning hukm kunida hech qanday umidlari bo'lmaydi bu holat dunyoda eng dahshatli holatdir shunday ekan qadrli yurtdoshim agar siz shu paytgacha iso masihni rad qilib kelayotgan bo'lsangiz bu borada yana bir bor yaxshilab o'ylab ko'ring chunki xudo sizni halok bo'lishingizni istamaydi shuning uchun ham bizning dasturimizni ko'rish va xudoning haqiqatlari borasida eshitish sizga nasib etilgan xudoning masihdagi najotini hayotini nurini inkor etmang qadrli imonli birodarim biz hosil ko'p hosil beryapmizmi yoki hayot tashvishlari gunohlar dunyoviy orzu havaslar bilan mashg'ul bo'lib rabbimizdan uzoqda bo'lib hosilsiz qolib ketyapmizmi bu so'zlar orqali xudovand bizni ham ogohlantirmoqda rabbimiz bizdan unga yaqinlashishimizni u bilan yashashimizni mo'l hosil berishimizni kutayotganini eslatmoqda keling barchamiz zaburning birinchi sanosida aytilganidek mevasini mavsumida tugadigan daraxt kabi bo'laylik shunday insonlar saodatlidir ular fosiqlar maslahatiga yurmaydi gunohkorlar yo'lida ular turmaydi mazaxchilar orasida ular o'tirmaydi ha ular egamizning qonunidan zavq oladi tunu kun ta'limotining mag'zini chaqadi unday insonlar oqar suv bo'yiga o'tqazilgan daraxtlarga o'xshaydi ular o'z mavsumida mevasini beradi barglari aslo qurimaydi ular neki qilsa omadi keladi omin